qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Kimdir falonchini issiq sovuq qilib qo'yibdi yoki falonchini eshigin tagiga kul sepib ketibdi kabi gaplarni deyarli hamma eshitgan va biror buyumini yo'qotib qo'yib uni topilishi uchun ba'zilarning tili bilan aytganda qandaydir nafasi o'tkir odamlarni qidirib qoladiganlar, ularga ishonadigan hamyurtlarimiz ham bor afsuski. Hattoki ishi yurishib ketishi uchun qo'shtirnoq ichida odami bor shaxslarga ko'plab pullarni sarflayotganlar ham yo'q emas. Aslida yuqoridagi barcha ishlar juda katta gunoh ekanligini din ulamolari doim ta'kidlab kelishadi. Ammo mana shunday folbin, sehrgar, bashoratchilarga ishonayotgan va aldanayotgan vatandoshlarimiz ko'payotgani uchun diniy ulamolarimizni studiyamizga jamladik. Ular bilan barchaga manfaatli bo'ladigan va hamma bilish kerak bo'lgan masalalar bo'yicha suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Suhbatimizni boshlashdan avval aynan bugungi mavzu bo'yicha, demak, bizga murojaat bilan chiqqan ayol bor, Dilfuza Xotamova. Ular, demak, o'g'illar bilan bog'liq vaziyatni bizga hikoya qilib beradilar. Taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra siz hamshira bo'lib ishlagansiz va ijtimoiy tarmoq orqali murojaat qildingiz. Hayotingizdagi o'sha farzandingiz bilan bog'liq voqeani bizga gapirib bersangiz. O'g'lim Shohjahon, Alloh menga hadiya etgan bir buyuk, bir mukammal farzand edi. Men har doim Allohga shukronalar aytardim. Mayli, bir hayotim juda baxtli, shirin bo'lmagan bo'lsa-da, lekin farzandim bilan men juda baxtli edim. U hamma tomonlama talantli edi, bilimli edi. U fortepianoni 7 yil o'qib musiqa maktabini tugatdi, diplom oldi, skripka chalardi. U sahnaga chiqib qo'shiq aytardi. U rus tiliga, ingliz tiliga mukammal bilardi. Hokazo, bu farzandim ekanligi uchun emas, bu haqiqatdan ham bir mukammal farzand edi. Afsus, o'g'lim 14 yoshga bu dunyoni tark etdi. Achinarlisi, sehri jodining qurboni bo'ldi o'g'lim. Buni boshiga bilmadim men. Qanday bir asoslaringiz bormi? Adashmasam, turmush o'rtog'ingiz bilan qandaydir mojaro bo'lgan? Aslida mojaro ham bo'lgani yo'q. Biz hech qachon urushmaganmiz turmush o'rtog'im bilan. Lekin u Rossiyadan kelmasdi. Rossiyadan kelsa yiliga bir marta yo ikki yilga bir marta bir kelardi. Yarim kunmi? Yo bir kunmi? Hech bo'lmasa bir kun kelardi, ketardi. Aytmasdan keladi, aytmasdan ketadi. Tushunarli. Ana endi maqsadga o'tadigan bo'lsak, biz bugun hamma bilish kerak bo'lgan mavzuda gaplashyapmiz. Qaysi asoslaringiz bor, demak, farzandingiz sehr jodudan bu hayotdan ko'z yumganiga? Xo'sh, shu yerda u keyin qasam ichib, aytdim, uydan chiqing dedim. Chiqing dedim, aytdim, men bu gapga chiday olmayapman. U chiqqandan keyin o'zimga kela olmadimda, endi men to'g'ri yerga uyat bo'lsam kechiringlar meni. İçki kiyimim bordu, ben onu kiyimem, ben onu körmem, o kuydurulgen iken, teşip kuydurulgen iken, ben onu körmem. Ben onu bugün aske kurdum. Ki kuşunu maydı ki, ha yüzler ziyoruk büysin, turmuş ortak. Ağız gelip de, maydım, iyi dedim, bu normal neymez dedim. Bu dedim, bana ana şuna yıkılıp gitip de içki kiyimim dedim, iyi dedim, Kur'an kitabına olup kasam içip gitti. Dilfuza bu eskilik dedi, iyi koysa içki dedim. Ben çünkü hozirgacha geçe ben sihirci olduğuna iş olmagandım. Ben o istik sağlık degen gibi içtikken büysem, ben itiborum yok idi. Bundan oldinam bo'lgandi. Keyin eting uni biron joyga dedi. Hech qayerga bormayman. Men ortiqcha pulim ham yo'q. Men shuncha o'qigan namozlarimni barbod qilmayman dedim. Etimdek musorga tashlab yubordim uni. Keyin o'g'limni uje qo'rqyapman. Bu men xayolimga sehr jodi emas. Bir pichoqlab o'ldiradim, bir nima qilib o'ldiradi deb o'yladim. Buxoroda ichki ishlar boshqa joylarga bildirdim. Men aytdim, bolamdan ana o'qilinglar. Shunda ham chiday olmadimda 1,5 oy o'tgandan keyin chaqirtirib oldim oldimga. Ko'zimni oldiga o'qigan o'g'lim dedim. Qandaydir men qo'rqyapman dedim. Bu berga uchquduqqa biz yashaymiz. Keyin bir hafta, 10 kun, 15 kun bo'lgani yo'q. Bo'lgan bilan birdan oyog'im deb tura oldi. Oyog'im deb sherinshal, men bunday xontaxtaga o'tirib,
xon taxta ko endi pastga o'tiradi. Oyog'im qatlasam oyjon sherga nimadir bor dedi. U juda aqlli topib olgan. Men topolmayman uni ichkaridan. U topolyapti. Istochnik mana bu yerga dedi. Qandaydir bir nima bor ana sherga dedi. Kim aytdim hay doktorga ko'rsatamiz. Oyjon shu men mabodo sehrjodi qilmadim dedim. Men urushib berdim nimalar deyapsan? Sen qaynam bu sehrjodi haqida tushunasan sen. Men tushunmayman shu narsa dedim. Bilmasam deb qo'ydi. Keyin uni doktorga yetdik. Doktorga tekshirib, u bu qilamiz degancha metastaz berdi o'sha. O'zi men metastazman. Tushunarli, yana murojaatingizda bizga demak tirnoqlar qandaydir tumorlar topilganini aytgansiz. Uni qachon topdim? Uni biz bu araga Germaniya ketdik xalqni nimasi bilan yordami bilan Germaniya borganimizdan keyin Germaniyadan qaytdik o'limdan oldin meni qaynotam o'g'limni ko'rishga keldi. Buxoroda endi bu gap bo'lyapti. Buxoroga keldik, keyin o'g'lim bezovtalana berdi. Men aytdim, "Shohjahon, nima bo'lyapti senga?" dedim. Svet ketdi, qaynotam kirgan bilan shaharga svet ketdi uyimizga. Nima bo'lyapti? Mana shunday alov dedi, "Oyjon, ichimda kirgan hamma joyimni yondiryapti" dedi. Keyin men aytdim, "U kateter piklayin bordi, qancha ukola qilyapman, umuman ta'sir qilmayapti. Duat deb baqiryapti." Keyin qaynotam uydan chiqqan bilan, hali tashqi eshigidan chiqqan yo'q, bu eshigidan chiqqan bilan shu kishi meni o'ldirdi deb baqiryordi. Shohjahon nimalar deyapsan, Alloh dargohiga boryapsan, aytma, gunoh orttirma dedim. Mana farishtalarim guvoh dedi shunday qilib. Men aytdim, sen narkotik ichyapsan dedim, har gap aytyapsan dedim. Oyjon, bu nechinchi marta aytishim dedi, siz menga ishonmayapsiz dedi. Ishonmayapsiz, bir kun attang qilasiz dedi. Faqat o'qizo payg'ambarlar farishtalar. Tirnoq va tumorlarni qayerdan topdingiz? Keyin keldim Uchquduqqa, uje o'g'lim vafot etdi. Men Uchquduqqa keldim, yota olmayapman. Yot olmayapman, shu uyga bir gap bor deyman. Keyin uje tushimga bilindi. Shohjahon kirdi, "Oyjon, turing, dadamga qarang nima qilyapti?" dedi. Dada qip yalang'och stenkani ustiga tepadagi polkaga bir narsa qilyapti. Qoshlari ham, ko'zlari ham g'alati. Bir narsa qilyapti tushimga bu. Men aytdim, "Bu kelib bir narsa qiladi" deyman. Qilganidan xabarim yo'q. Keyin akam aytdilarki, "Onam rahmatlik tushimga kirdi, Dilfuzni uyidan chiqorki jinni qiladi u uy. Tezroq chiqor" debdilar. Faqat arvohlar hamon tushiga kiryapti. Keyin men stolni tortib olib keldimda chiqdim. Chiqdim stenkani ustiga chiqdimda qandaydir kalima la ilaha illalloh aytaverib qo'lim o'z-o'zidan tepadagi stenka bunday toji bor, keyin bunday zechasi bor. Qo'lim ikki tomonga mamday boraverdi. Shu tomondan bitta narsaga qo'lim ilindi. Shunday qarasam kattagina tirnoq. Bu maytum bo'rini tirnog'imi deb qoldim o'zim. Pastga xon taxtani ustiga qo'yganim bilan men shaqqa-shaq shaqqa-shaq shunaqangi baraja qilib ketyapman, u barajaga o'xshamaydi. Men qo'rqmayapman deyman. Nima bo'lyapti menga? Ey Alloh, bu turishga menga sharmandalarcha jonimni olmagin deyman. Shunchalar hamma joyim qaltirayapti. Besh mahal namoz o'qiyman, bitta kalima tilimga kelmaydi. Nima edi? Nima edi deyman. Bitta kalima tilimga kelmaydi. Nima bo'ldi o'sha vaqt bilmayman. Keyin bir pichdan keyin bu baraja qo'lda tirnoqlarimga og'riq kirdi. Oyog'im, tirnoqlarim. Keyin uni paketga soldim, bir kuch topdim deb pastga birinchi etajga podvalni tagiga tiqib qo'ydim. Keyin o'tirdim, o'tirdim. Birdaniga to'xta, faqat qalbimga quloq solaverdim. Alloh o'zing yordam ber. Alloh o'zing yordam ber. Detsk komnata o'g'limni xonasiga kirdim deb qo'lini ko'tarib tashadim. Ko'tarib tashadim, termilib qarayapman, ko'zim yaxshi o'tmaydi, fonarchani yo'qdim. Shunday qarasam igna yaltilab turibdi, igna. Keyin ignani yoniga shunday qum sepilganday. Keyin yana bir tushimda atablanan tayidan mana chayonlar chiqqandi bir vaqt. To'xta atablanan tayaqir. Atablanan qo'lini ko'tardim. Kichkina tirnoqchalar, uch burchak tirnoqcha g'alatida men uni olaversam qusib ketdimda. G'alati bo'lim. Har bir narsa topganimga bir mazam qochaverdi-da. Tushunarli. O'sha qisqa vaqt ichida turmush o'rtog'ingiz hammasini joylashtirib ketganmi? Shunchalar joylashtirib ketgan stenkalar aboyni tayiga. Tashqari eshikdan kirgan bilan aboyni tayiga men kamera qo'yaman dedim. To'g'ri, bunda nimaga aytdim, to'xtatdim. Bu yana keladi dedim. Yana bir narsa qiladi. Yo'q, qo'ygan narsasini yig'ishtiradi. Bu muncha sudga bergan uyga kirishimga rozilik beringlar deb. Sudga beriyotibdi, advokat telefon qiladi. Kamera qo'yaman. Kamerani cho'qirdim. Aytdim, "Ana shu yerdan kabel televizor o'tgan, teshiq shu yerga" dedim. Shu yerga dedim, "Kabel o'tkazing" desam, tushunarli. Katta rahmat. Tumorni aytay, hay tumor. Men aboyni ko'targanim bilan tumor topdim.
Ben şunları kursatış hoşlanmanın onu mage. Şunarlı, kursatış şart emas. Menimce siz bilen bağlıq vaziyette. Bugünkü studiyamız din ulamaları birinci mertte yüzleşiyotgani yok. Ve umid kılaman ki bugünkü demek malumatlar ingiz üçün sizge katta rahmat. Başkalarını agahlantırış üçün aitmak çıman deyip bizge müracaat kıldıngiz. İştirak ingiz üçün katta rahmat. Umid kılamız ki bugünkü barcha nafaqat siz belki siz kabi qiynalayotgan ayollar uchun ham demek kerakli tavsiyeler, malumatlar bo'ladi. Katta rahmat. Birinci savolim din ulamolar umid qilamiz ki bugungi dasturimiz ham yurtlarimiz uchun manfaatli bo'ladi. Folbin, sehrgar, bashoratchilar kim ular o'zi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugun dolzarb masala mavzu ko'tarilyapti. Avvalo shu mavzuni ko'tarayotgan Amirxon ukamizga tashakkur. Bu mavzuga mutasaddilar tomoshabinlar barchalarga ham tashakkur. Hozir siz biz opamizning gaplarini eshitdik. Bu inson psixologiyasida o'zi yetib borgan, o'zi tushunib borgan narsadan xulosa qilish natijasida chiqib kelayotgan xulosalar bu bir kishining xulosasi. Biz musulmon inson o'laroq ilmiy asoslarga suyanishimiz kerak. Bir kişinin şahsi hayatındaki şahsi düşünceleri ilimini ispat kılmaydı. Eğer uşnaka bir adam özünün tasavvurudaki, özü oylab mana şuna qangi narsa degan narsaga hamma ishonishi lazım bo'lib qolsa, dinning ma'nosi yo'qolib qoladi. Payg'ambarning kelishining ma'nosi yo'qolib qoladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam insonlar ichiga nimaga kelgan? G'ayb xabarlariga qanday ishonishni o'rgatgan ekan. G'aybga qanday iymon keltirishimiz kerak? Mana hozir opamiz aytayotgan gapni 99% masalasi g'ayb. G'ayb. Sehr haqida gapiryaptilar, jin haqida gapiryaptilar, issiq sovuq haqida gapiryaptilar. Buni birortasida shariat tasdiqlaydigan, qo'llab-quvvatlaydigan narsa yo'q. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo en katta cinlerinin padişası var. Adı mı? Şeytan. Şeytan cinlerinin en kattası. Allah Teala ne dedi? Bana şu şeytanını benim halis bendelerim üstüde saltaneti yok dedi. Bizi başkara almaydı. Bizini sihir kılıp hiç kim öldür almaydı. Eğer öldürüş gerek olsa birinci bizi öldürüşerdi. Milyon milyon pul saplaşı yaptı şu adamların tilini uçuraylık. Bularını ornige yaş balalarını aldattırıp kuralli cihatke terrorge apketeylik diye. Dünyada kança kança kahramanlar var. Bularını öldürüşerdi. Sizin narasıydı balayızını bimarligi tibbi manadı. Sihirden adam ölmeydi. Sihir, Kur'an-ı Kerim'deki gen sihir ulamalarının ıhtılafıge sebep boladı. Sihirinin tasiri yok. İlla insanda psikolojik nokta var. Bunu psikolojiye yok ki insanın ruhiyetini örgengen ulamalar aytadı. O hem yani metafizik narsalar. Metafizik degeni bizde hazır ki düşüncemizde gümanitar fan deyiladi. Anıq fanmez. İkkiye ikkini köpeytirse tör anıq fan bu. Lekin bu ruhşunaslik, bunakangi narsalar hammasi insonning hayoloti. Lekin jin toifasi bormi? Bor. Qattan bilamiz, payg'ambar aytgan. Jin toifasining nima ishi bor? Jin toifasining bizga nisbatan ta'sir kuchi yo'q. Bizdan qo'rqadi. Biz bor joyga jin yaqinlashmaydi. Jin toifasining turlari bor. Eng kattasi shayton. Uni eng ya'ni badbah askarlarning otini maradatu shayatin deydi. Marada. Marada degani itoatsiz degani. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyida hammasini kishonlab qo'yadi. Ramazon oyida ularning ta'siri yo'q. Nimaga ta'siri yo'q? Chunki inson roza tutib olgan paytida yemoqdan, ichmoqdan, er-xotin munosabatlaridan o'zini tiyadi. Asosiy vasvas inson yemoq, ichmoq er-xotin munosabatidan vasvas bo'ladi. U roza tutib olgandan keyin shaytonning vasvasasining ta'siri bo'lmaydi. Biz dinimizni ta'limotlarini zudlik bilan xalqimizga o'rgatishimiz kerak. Chunki dinimiz ta'limotlari o'rgatilmasa ekan boshlang'ich ta'limotlar
Odamlar o'zlarining hayolotlari bilan o'zlarini vahimaga urishadi. Vahima. Mana hozir siz aytayotgan gapga tomoshabinlarni, bu yerdagi singillarimiz, ukalarimizning ko'ziga qarab turibman, qo'rquv turishibdi. Bir baqirib yoray dedim, hamma o'rnidan turib qochib ketardi siz gapirayotgan paytingizda. Ibn Sino aytadi. Al-Qonun fi tibb degan kitobi bor Ibn Sino'ni biz hozir tibb qonunlari deb bilamiz. Ibn Sino aytadi. Kasallikning yarmi vahimada deydi. İnsan vahima qilaversa, ko'rgan narsasi qo'sh ko'rinaveradi. Kimdir tirnog'ini olib otib qo'ygandir, tushgandir. Kimdir boshqa narsa qilgandir, izlagan topadi. Mana bu uyimdan qidirsam tirnoqlar chiqadi. Mana bu sehrda yursam nima bo'ladi? Endi bu masalaning boshqa tomoni. Masalaning ikkinchi tomoni bor. Agar jinlar, sehr, jodu bunaqa narsalar bir kishiga ta'sir qilsa va o'sha odam jin va sehrning natijasida ba'zi ishlarni qila olmasa, unda jazo strukturasi haqqa ketadi. Soddaroq qilib aytay, bir odam o'g'irlik qildi. Qo'lga tushdi. Olib keldi, uni sudga mahkamaga olib keldi. Sudda biz nima deb ishonib olganmiz? Jin insonga ta'sir qiladi deb ishonib olganmiz. Sudda undan so'rashyapti. Sen nimaga o'g'irlik qilding, birovni xonadonidan nimaga narsa o'g'irlab chiqding dedi. Desa halgan odam, "Yo'q, men o'g'irlik qilmadim. Menga jin kirib oldi, jin o'g'irlik qildi." Desa nima bo'ladi? Shariatning asosi qatta qoladi. Dinning yoki jazoning mantiqi qayoqqa ketadi? Yo'q bunaqa narsalar. Jin, shayton bor, lekin insonga unaqa ta'sir qilib o'ldirib yuboradigan darajada emas. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahih hadislar varid bo'lgan İmam Termiziyda. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar: "Al-bayyinatu ala man idda'a" deydilar yoki "alal mudda'i". Da'vo qilgan odam dalil keltiradi. Hozir siz aytayotgan masalada aynan sizga nisbatan noqulaylik bo'lmasin uchun sal yengilroq gapiryapman-da. Siz aytayotgan narsalar jinoiy malakalanadigan narsalar. Siz turmush o'rtog'ingizni qotillikda ayblayapsiz. Bu qotillik uchun dalil sobit bo'lish kerak. U dalil bo'yicha qotilni jazolash kerak. Endi dalil meni hayolimdagi tirnoqlar bo'lsa, dalil mening hayolimdagi qandaydir sehr jodular bo'lsa, shariat aytadiki, yo'q deydi. Payg'ambar alayhi salom mana shu hadisni yuqorisida aytganlar. Agar da'vo qilgan odamdan dalil so'ralmasa, odamlar birovni qonini o'ziga halol qilib oladi. Chunki qiladi-da, da'vo dalil yo'q. Falonchini tuhmat qiladi. Mana falonchi o'g'ri deydi, pistonchi qaroqchi deydi. Jamiyatni eng ko'p buzadigan toifa folbun, jinkash, manaqa sehr joduvchilar. Nimaga? Uni oldiga borsangiz aytadi, seni deydi, eng yaqin odaming senga dushman deydi. Jamiyatda o'zi shundoq ham ishonchsizlik urchib yotibdi. Eng yaqin do'stini folbin aytgan dushman deb o'ylaydi. Natijada jamiyatda ishonchsizlik uyg'onadi. Siz aytayotgan narsalar hammasi hayolotlar. Shar'iy asosi yo'q narsalar. Dalil talab qilinsa ushlaydigan dalil yo'q. O'g'lingizni Alloh rahmat qilsin. O'g'lingizni umri o'sha qadar ekan. Agar uni tibbiy ma'noda qandaydir muolajasiga kech qolingan bo'lsa Alloh taolo uni dard bilan olgan. Bo'lmasa umri shundoq deyiladi. Agar yo'q, buni o'limiga falonchi sababchi deyilsa, bu sud ishi bu. Tergov masalasi. Bunga dalil talab qiladi. Buni o'shnaqangi sehr joduvini o'ldirishini isbotlash kerak. Aynan unga qilingan sehr joduvini kim o'qidi, uni olib kelish kerak. Qaysi joyiga hujum bo'ldi, u qanday bo'lib, buni bizga İslam hayali dinmez. Hadi cümleyizde de bazı gaplarını eşittim de bu eskiçe deyip gapiryapsiz. Yani eskiçe degen adatta adamlar şer'i meselelerini eskiçe deyip talqin qilib qo'ygan. Bir insan şeriat meselelerini eskiçe dese sal ahli ilim adam biladi ki bu adamın dinden haberi yok. Malumati kam. Din eskiçemez. Din köhne. Köhne bilen eskiçenin farkı var. Eskichamas din. Bizni dinimiz real voqealikka javob beradi. Masalan, meni oldimga bir kishi kelib, menga dam sop qo'ying, menga jin tegyapti desa, men aytamanki, sen deyman, doktorga murojaat qil deyman.
seni kasalingni birinchi o'rinda doktor qarashi kerak. Doktor qaraydi, qarashining natijasida davomida dam solish mumkin. O'zingga o'zing dam sol deyman. Bizning ulamolar aytadi, pulga dam soladigan odamga dam soldirilmaydi. Chunki dam solishlik, Qur'on o'qishlik ibodat bu. Ibodatga pul olinmaydi. Kim siz kimgadir borib sehr jodu, jinkashlik, dam soldirishlikka pul so'rayotgan bo'lsa, bular afiristlar. Bular behayo odamlar. Xalqning dardidan foydalanib pul ishlayotgan odamlar. Men guvohiman. Bizda bir shunaqangi telbaro, jinniro odam bor. Jinniligi aniq, qo'lida qizil bileti bor. Bizda qizil bilet deydingiz-ku paytda, hozirgi kunda jinnixonadan bilet bergan. Qo'lida bileti bor. U folbin. Eshigini tagida 200 ta mashina ochirib turadi. Uni akasi chiqib aytibdi bizni imomga, akasi. Aytibdi-ki, "Men deydi, ukamni jinniligini men bilaman" deydi. Qo'lida bileti bor deydi. Ha, bunga kelyotgan odamlar sog'u. Ular sog'u, jinnini oldiga kelishyapti deydi. Inson o'zining xayolotlariga asr tushib qolsa, bundan ham ya'ni adashishlikka o'tishi mumkin. Adashuv bu. Biz real dalillarga suyanadigan shariatga amal qilamiz. İslam eskiçe emas. İslam real voqealiklar bilan dalil talab qiladi. Agar dalil keltira olmasa nima deyiladi? Gapirma deyiladi. Gapirma deyiladi. İmonning bitta rukuni nima? Al-qadaru xoyrihi va sharrihi minalloh deydi. Qadardagi yaxshilik va yomonlik kimdan? Allohdan. Bu quruq gap emas bu. Jindan emas, sehr jodudan emas, eridan emas, xotinidan emas. Allah'tan. Kim kadarga cinayi manada karşı yürse cevap beradi. Lekin kadarda bulup utken narsalarga dalil bulmasa şeriatını eskiçe deyip aralaştırılmayın. Cin masalasında hali köp savol cevaplar bulsa gerek. Bunda hem geplaşarımız. Ben sizi geplarizge münasebat bildiriyip. Ben avvala sizge Allah sabır versin. Farzandiyizni inşallah balagatke yitmegen, günah kımegen halde dünyadan utken qilgan ishlari yozilmaydi uni. İnşallah cennette sizni kutib oladi. Biz dünyada vaqtincha turibmiz. Biz yashamayapmiz. Biz nima qilyapmiz? O'tib ketyapmiz. Bugün hozir bu yerda ko'rib turibmiz bir-birimizni. 100 yildan keyin shu yerda hech kim qolmaydi. Biz o'tib ketyapmiz. Buni bilishimiz kerak. Biz dünyada ozgina muddat yo'lchiga o'xshab turamiz, o'tamiz. O'g'lingiz bizdan oldin ketdi. Navbat bizga kelyapti. Biz ham o'tamiz. O'sha kunda haqiqiy ko'z bilan ko'ramiz. Nima bo'lgan, kim nima qilgan. O'shaning uchun biz ilmiy asosda aytamiz. Men xalqimizga murojaat qilmoqchiman. Sehr jodu, jinkashlik, mana shunga o'xshagan folbinlar hammasi afiristlar. Xudosiz odamlar. Vijdonini pulga sotgan odamlar. Bir odam kelib, iltimos, mening hayotimda shunaqa muammo bo'ldi desa, o'shandan pul undirmoqchi bo'lib turgan odamlar. Bular insofli odamlar emas. Endi o'shani oldiga borgan odam haqida payg'ambarimiz aytadilar. Kim folbinga borsa va uni gapini tasdiqlasa, menga nozil bo'lgan islomga kofir bo'pti deganlar. Dindan chiqib ketadi. Bu masala nozik, g'aybiy masalalar. Shuning uchun g'ayb masalalarida shariat ko'rsatmagan gapni gapirishdan qo'rqish kerak. To'xtash kerak. Biz oldimizdagi real voqealarga murojaat qilishimiz kerak. Katta rahmat. Sehr jodu va issiq sovuqqa uchragan odamni davolash uchun muqaddas Qur'oni Karimda va hadislarda qanday duo va oyatlar bor? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Yana bir bor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hozir Abrorjon ustoz domlamiz juda ham go'zal, chiroyli qilib tushuntirib berdilar. Avvalambor sehrni yo'qligini bunu Qur'oni Karim tasdiqlaydi. Bu g'ayb ilm ekanligi, g'aybni ko'rishlik faqatgina hattoki payg'ambarlarda ham kuchi quvvati yetmasligi, avliyoullohlarda ham kuchi quvvati yetmasligini Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilib qo'ygan. O'shda 5 ta g'ayb ilmga bittasi mana shu ertangi kunda nima bo'lishligini Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Uning da'vosi bugun menga sehr qilishibdi yoki qandaydir meni yo'limni boylab qo'yishdi.
meni kasb-korimga, ishimga o'qishibdi deydiganlarning eng katta da'vosi Alloh subhanahu va taoloning kalomi Qur'on. Avvalambor ular o'zligini shunday deb e'tiqod qilishyapti. Meni sehr jodu qilishgan. Vaholanki o'zi sehr jodu yo'q. Folbillik bu narsalarni yo'q deb e'tiqod qilishlik kerak. Shundagina tuzalib ketadi. Uning da'vosi shu. Birinchi o'rinda Alloh taologa ishonch hosil qilishlik kerak, tavba qilib olishlik kerak. Chunki bugungi kunda ko'pchilik mana shu joyda folbinga ishonib, uni uyiga borib qo'yib, iymonidan ajrab qolyapti. Biz bugungi ko'tarilgan mavzu juda o'ta katta bir muhim mavzu. Butun dunyo bo'ylab hozirgi kunda muammo bo'lib turibdi. Lekin shuncha Qur'on hadisni gapirib tursak-da, ming afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda oliy ma'lumotga ega ziyoli bo'lgan insonlar ham o'shalarni eshigini taqillatib borishyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, o'sha mana hozir domla aytganini boshqa bir hadisda shu ishonib borib tasdiqlasa 40 kunlik to'at ibodatdan habata bo'lib ketib qoladi. Qabul qilmaydi Alloh subhanahu va taolo ibodatini. Yaxshiliklarini ham qabul qilmaydi. Vaholanki bu borib o'shanga ishonib shu bilan qancha-qancha oilalar, qancha-qancha xonadonlar qo'ydi chiqdi, kelishmovchiliklar. Mana masalan opamiz misolida bu kishi ham sehrda joduni bor deb ta'sir qildi deb bugun qancha yaqinlardan va o'sha jufti ya'ni turmush o'rtoqlari tomonidan ham ularga nisbatan ham hozir sizda katta nafrat bor. To'g'rimi? Nafratlanib, aynan shu ishni qilgan shu bo'ladi deb ozgina bu kishida ham o'sha insonga nisbatan nafrat. Vaholanki dinimizda shunday ekan, biz birinchi o'rinda ishonmaslik va ishonuvchilardan ham qaytarishlik. Bu e'tiqod masalasi, iymon masalasi birinchi o'rinda turadi. Nahot inson o'zini shunday guldek iymonidan bir insonning xonadoniga bo'ysinib boradi. O'sha borsangiz folbinni uyida qancha-qancha muammosi bor. Yetishmovchiligi bor. O'zi hal qila olmayapti-ku. Agar taqdirotni pul qanday kelishlik yo'lini bilganda o'zini o'ngla olmagan bo'larmidi? Biz nahotki shularni tushunmaymiz. Yana boshimizni egib yo'qolgan narsamiz, muammomiz sehr bo'ldi, jodu bo'ldi deb turli tuman muammolar bilan ularning eshigiga boryapmiz. Hozir domla aytganlarda eng katta firibgar va eng katta mana shu insonlarni haqqiga xiyonat qiladigan inson ekanligini tushunib yetmayapmiz. Shuning uchun eng katta muolajasi birinchi o'rinda iymonini qayta tiklab olish kerak va Alloh subhanahu va taolodan so'rasin. Bemor bo'lsa, dardini Alloh beruvchi. Qur'oni Karim va nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un va rahmatul lil mu'minin dedi Alloh. Qur'oni Karimni mu'minlarga biz shifo qildik, rahmat qilib nozil qildik. Qur'oni Karim bilan mana hozir nomlar aytganlardek, momoda bemor bo'lsa, o'zigini o'qib dam solsin. Shifo so'rasin, Alloh shifosini berguvchi zot. Jin bor narsa haqiqatda Qur'oni Karimda ham Alloh taolo Nos surasida Xonnasillazi yuwasvisu fi sudurin nasi minal jinnati van nas dedi. Xonnas ismli shaytonning vasvasasidan Parvardigoro sendan panoh tilayman. Bu shunday narsa ekanki, tafsirlarda keladi. Insonni qonni orasida yurar ekan jin. Ya'ni o'sha qachoniki inson dedilar zikrdan, ibodatdan, yaxshilikdan to'xtasa, uch qin vasvas qilar ekan. Mana o'sha ayni Ramazon sharif oylarida ular kishan band qilinadi, lekin insonni o'sha qon a'zosida, ya'ni qon tarkibida yurib vasvas qiladi. Qachoniki zikrdan, ibodatdan, yaxshilikdan to'xtasa, ular chiqib vasvasa qilib boshlaydi deydi. Shuning uchun inson yaxshilikda davomlik bo'lsa, ibodatlik bo'lsa, zikrisi bo'lsa, Allohga shukuri bo'lsa, biz o'ylaymizki, hech qachon birinchi o'rinda e'tiqodi menga ta'sir qilmaydi. Yo'q narsa deb e'tiqod qilsa, inshaalloh bunday muammo yuzaga kelmaydi. Faqat ishonch, yaxshi Alloh subhanahu va taologa iymonda mustahkam sobit qadam tursa, inshaalloh biz o'ylaymizki, davosi shu. Demak, Nos, Falaq, Kafsar suralarini qayta-qaytib o'qib yurishlik bu o'zga shifo so'rashdan iborat, shundaymi? Shu haqida ham ma'lumot bersangiz. Bu to'g'ri, haqiqatda bu oyatni nuzul sababi ham ayni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni o'sha Rasululloh davrlarida sehr jodu qilishganda Jibril alayhissalom kelib, sizni falon quduqda sehr jodu qilingan deganda shu oyat tilovat qilishligi Rasulullohga buyurilgan.
Şunu okuyanlarda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şifa topkarlığı rivayet kılınırdı. Çünkü muvaffakam o şey çarkul. Yani o şey kul ya eyyuhal kafirun, kul hu Allah'a ad, kul a'uzu bir rabbil falak, kul a'uzu bir rabbin nas surelerini şifa ayette faydalanırdı. Rahmet kette. Bir müracaatta demek ki, meni sehir yo'li bilan ayolimdan sovutishgan degan shubham bor. Sehirdan qutulish uchun nima qilay degan mazmunda xabar kelgan. Mana shunday holatlar bo'yicha ham demak bizga tez-tez uchrab turishadi. Umumiy munosabatingizni bildirsangiz mana shunday vaziyatlarga. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Yana bir bor aytish lozim bo'lyapti. Iymonning asoslaridan bittasi val qadri xayrihi va sharrihi minallohi taolo. Har yaxshi yomonlik Alloh taolodan bo'ladi. Alloh taolo bandani yaxshiligiga qisa rozi bo'ladi, mukofot beradi. Alloh taolo bandani yomonligiga rozi emas. Lekin banda shuni xohlasa, Alloh taolo uni taqdir qiladi. İkincisi, Folbin, Azayimxon, har xil narsalar bilan, demek bashorat qilguvchilar, munajjimlar, karta bilan, boringki haligi kopi bilan, yerga chizib, tosh otib, hammasini bitta qilib turib, janobimiz Rasululloh aytgan bir hadislari. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafar. Man ata kim borsa kesa arrofga pol ochuvchiga yo kohinga g'aybdan bashorat beruvchiga shuni gapini yo to'g'ri aytdingiz desa faqat kafir deydi bas kofir bo'ladi deydi. Hali aytgan hadislarni yana bir boshqacharog'i Muhammadga nozir bo'lgan sollallohu alayhi vasallam narsaga kufr keltirdi deganlar. Xo'p nima u o'zi aslida? Alloh taolo Qur'onda la ya'lamul g'ayba illalloh deydi. G'aybni hech kim bilmaydi. Hatto Allohning huzuridan janobimizga vahiy olib tushgan va Alloh taolo rahmat qilib o'zini g'ayb ilmidan Alloh xohlagancha bergan janobim Rasululloh ham g'aybni bilmaganlardi. Jabroil ham bilmaydi. Bu oddiy haqiqat dedi bu. Odam anglashmayapti buni. La ya'lamul g'ayb. Xudo aytibdi, la ya'lamul g'ayb illalloh. Hech kim bilmaydi, men bilaman Xudo, deyapdi-da Xudo. Xudo shunaqa deb tursa, kim bilishi mumkin? Mendan boshqa hech kim bilmaydi. G'aybni da'vo qilyapti. Bu nima bu g'aybni da'vo qilishlik? G'aybni da'vo qilishi kufr bu. Nastaud billah, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ولكن şeytanlar kafir oldular. Ben lugavi tercüme kılamam, fakat tercümesini bozdum. Nemege kafir oldular? يعلمون الناس السحر. Adamlarga sihrini öğretkenleri için kafir oldular. Endi o'rgatuvchi kofir bo'lsa, o'rganuvchi ham kofir bo'ladi. Nimaga o'rgatdi? Endi Alloh taolo Qur'onda endi bayon qiladi ikkita farishtani. Xorud va Marud Bobilga tushib, innama nahnu fitnatun fala takfur. Shunaqa oyat, innama nahnu fitna deyapti. Biz fitna qilguvchimiz. Gap shetda. Biz fitna qilguvchimiz. Hali sehrni o'rgatmasdan odamlarga aytyapti-da, menga sehrni o'rgatinglar, desa hali Xorid bilan Morid. Xorid bilan Morid aytyapti-ku, yo'q, o'rganmanglar. Biz fitnachimiz, sizlarni buzamiz, oranglarni fasod qilamiz, bu dunyoni xarob qilamiz bu ishimiz bilan. Yana ta'kid kerak, fala takfur deyapti. Kofir bo'lma deyapti. Shunaqami? Endi ulamolarimiz shu tafsirdan juda ko'plarda keladimi? Shu qavl bilan sehrni o'rgangan odam, sehrni qilgan odam kofir bo'ladi deyshi. Fala takfur degan so'z kelyapti-da. Xo'p, endi nima bo'ladi? Va ma hum bidorrina min ahadin bihi illa biznillah. Ular hech qanday zarar bera olmaydi. Mana shu nuqtasi shetda. Sehr bor. Ko'z tegish bor, sehr bor. Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni Oyisha onamizga
bir gap aytganlar. Ranglari sarg'ayib, mijozlari juda ham holatlari og'irlashib, Allohning rasuli rahmatan lil olaminga shunda hatto o'sha hadislarni sharhida keladi. Quvvatlari ketib, ranglari sarg'ayib, Oisha onamiz munosabat ham uzilib qoldi dedilar. Juda ham hollari og'irlashib yig'ladilar meni oldimda, duo qildilar, rosa duo qildilar. Unda birdan fursat o'tib dedilar. Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oisha onamizga men Allohdan so'raganimni Alloh berdi menga. İki parışta gelip bunga nima bo'ldi deb so'radi. Sahih Buxoriydagi hadis. Nima bo'ldi deb so'radi. Bu sehrlandi dedi. Kim sehrladi? Labid ibn Asam, shunaqami? Zuray qabilasidan Yahudi sehr qildi dedi. O qayerda ekan dedi. Bir quduqni nomini aytdilar, Zavron bo'lsa kerak, meni yodimda yo'q, Zavron qudug'i. Unda janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quduqqa bordilar, o'zlari sahobalar bilan. Keyin haligi narsa chiqdi. Va janobimiz quduqni ko'mib tashlashni amr qildilar. O'sha yerda Qur'onda keladi. Va min sharri ghosiq va min sharri naffasati fil uqad degan, va min sharri naffasati fil uqad va min sharri hasidin iza hasad. Nafs deb shukuf aytadi. Naffasa va min naffasati filoqa tugunga. Tugunga. Demek haligi odam sochi tolasini demak qilib 10 bitta tugun bo'lgan. Bunda haligi 10 bitta sura nozil bo'lgan. Va shu 10 bitta surani janobimiz o'qiganlar, haligi tugunlar yechirib, janobimizdan birdan haligi sehrli holatlari butun vujudlardan ko'tarib, asli hollarga kelganlar deb endi bayoni keladi buni. Shundan ulamolarimiz aytishadiki, Alloh taboriy va taolo Allohning rasulini shu holatda rahmatanil olamin bo'lgan o'zini habibiga bir sinov berdi. Va Alloh taolo qiyomatgacha ummatga o'qiladigan Qur'on oyatlarini voqelikda shuni nozil qildi va ularga shuni shifo ham qildi. Naqami? Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni demak tavsiya qilganlar. Va ulamolarimiz ham tavsiya qilishadi. Mabodo sehr bo'lsa, unga surayi Fotihani demak ba'zi qavlida oyatal kursi ham keladi. Ba'zi holatlarda işte chahor qul deymiz, qul yo ayyuhal kofirun, qul huvallohu ahad, falaq nos. Asosan falaq bilan nos. Mana shu ikkita oyat o'qilinadi va unga shifo bo'ladi. Hazrati Said ibn Musayyabdan ekan. Bu ham Sahih Buxoriyda keladi. Janobimiz Rasululloh aytgan ekanlar, shu ajva degan xurma bor ekan. Bu ham Sahih Buxoriydagi hadis. Shundan sahar fatasabbaha degan hadisning anaqasi bor. Saharda yeyilsa 7 dona yoki bo'lmasam 3 donadan unga sehr ham demak jin ham ta'sir qilmaydi degan bu sahih hadis. Yana bitta buni anaqasi hozirgi kunda hozirgi holatda domlam aytgan gaplarni yana bitta sharhi bo'ladi. Qur'on Alloh taoloni kalomi robboniysa. Domlam o'qigan oyat va nunazzir minal qur'ani ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin. Albatta Qur'on shifo bo'ladi. Uni shifosi birinchisi uniga iymon keltirib, undagi Allohning hukmlariga amal qilinsa bu buyuk shifo bo'ladi. Shundaymi? Ikkinchi shifo uni o'qilsa, demak shifo har bir odam, har bir musulmon odam ana shu Allohning rasuli aytgan kechqurun o'zlari doim yotsalar, hozirgi men aytgan siz so'ragan holatdagi surayi Fotihani, oyatal kursini, shayton kelmaydigan hadislari sahih bu ham surayi Falaqni, surayi Rabbin Nosni o'qib o'zlariga dam solib, shunday qilinglar deb ham aytgan hadislari ham bor. Ana endi haligi oyatni davomida bitta ajib holati bor. Wa ma hum bidorin min ahadin bihi illa biznillah. Sehr bor ekan endi bu hammaga shuni sehr jodu qilar ekan degan gap yo'q. Alloh taolo xohlasagina uni sehri ta'sir bo'ladi. Alloh xohlamasa hech qachon bo'lmaydi. Bo'lishi ham mumkin emas. Oyatni davomida Alloh taolo yana buni fa ta'allamuna ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i va zawji. U asli o'zi ayol bilan eri orasini ajratish uchun asosiysi shu. Endi oxirida eng oxirdagi oyatda Alloh taolo bir ogoh qilgan. Ogoh shuki fil oxiratda min xaloq. Shunaqami dedi domla?
Allah kıyamette çünkü işan gelirlerini, şunu kasıp gelirlerini Allah'da nasibesi yok. Cennetten, Kuda'nın azabından necat tapış nasibesi yok. Kuda vaad ekleyipti de bunu. Ve Cenab-ı Resulullah'ın bir hadisleri bunu yakalayıp içtik başta. Yine işte Sahih Buhari'den, Bab-ı Sihir'de, Allah'ı bab yazılgende, şu babda geledim. İctenibul mubiqat el-işraki billah ve sihir. Hadis sahih. Ebu Hureyre'den rivayet kılın yani. Bunu içtik buyurdu. Ne dedi geldi? İctenibu diyebdiler. El-mubiqat. O uzaklaşın, saklanın. Akıbeti helaket buledigen. İki dünyanı harap kıledigen. Büze digen. Allah'ın azabı muhakkak bugün nerseden uzaklaşıyla diyebdiler. O ne meyken? El-işraki billah. Allah'a şirk getirir. Allah'a şirk getirir. Adam necat tapmaydı. Abadul abad da uzak. Yani de keleyip dedi. Bas sihir deyip keleyip. Sihir. İşi şirk bilen beraberdi. Bunu ulamalarımız kitaplara yazıp koyuşken. Sihirgarı cezası. Oğlum ne kadar mı? Dinden kaytardım. Dastur davomini ertaga tomosha qilishingiz mumkin.